Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari, qardamimda Rustam Konsen kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, biznes qilmoqchi bo'lganlar uchun ajoyib imkoniyat, sababi yangi yilga chiqib bomba aksiyalar boshlandi. Do'stlar, biz hozir Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidagi Kamoliddin akamizning xonadonlarimiz. Bugungi videomizda sizlarga biznes qilmoqchi bo'lganlar uchun yana bu apparatlarini aksiyada sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana do'stlar, hozir ko'ryapsizlar, mana bu apparatlari hozir sizlarga Kamoliddin akamiz bilan birgalikda tushuntirib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum, Kamoliddin. Assalomu alaykum, hamdlar. Do'stlar, bukalar bizningdan ko'rsatib. Kamoliddin aka, mana Penabol apparatlarini komplektlarini uch terib qo'yibmiz. Hozir bu yerda har xil turlaridan bor ekan, ya'ni qoliplaridan demoqchiman. Endi Kamoliddin aka, bir bir bomba aksiyamizni yurtdoshlarimizga yangigacha tushuntirib o'tib ketsa, bu yerda komplektlarimiz qanaqa aka? Asosiysi, aksiyamiz qaysi turdagi ko'proq ta'sir qiladi? Hozir 31 dekabrgacha xudo xolosa xonimlarimizga, biznesmenlarga, o'quvchilarimizga shu yaxshi qiziqarli anonimlarimiz bor. Aksiya qilib beramiz 31 dekabrgacha. Endi legolarimiz bor. Bular legolik. Lego, ha. Lego qoldilarimiz. Mana bu yerda mandaqa obichni standart qoldilarimiz bor. Va uni mana bunday tumbalari bor, kolonna uchun. Yana boshqa turdagi qolib ekanmi? Batoklarimiz. Endi bir boshdan Kamoliddin aka, bir boshdan ko'rsataveraylik. Narxini qolibda zakaz qilsa, necha kunda bitishini ham aytib o'tib ketaylik aka. Bu qolibimiz 4 ta ekan. Kamoliddin aka. 4 ta, bittasini uni 3 pulga, 3 ta ham. Asosiysi 3 tasida qaysi biri aka? Komplekt hisoblanadi bu yerda. Aha. Standart qoliblarimiz, mana bunisi 12lik assortiment qolib deyiladi. Assortiment. Uchalasi bir xil qolib. Mana bunisi. Bular bir xil. Bunisi peregorodka. Bular razmeri necha? Razmeri 30 ga 60, 20 lik. 20 lik. 20 ga 30, 60. Endi asosiysi peregorodka uylarda o'rtasini bo'lish uchun ham ishlaydi, to'g'rimi? Bo'lish uchun ishlaydi peregorodkalar. Peregorodkalarimiz addelna qanday hozir ko'rsatib o'tamiz. Hozir hozir. Uch qolib razmerida 12 ligidan 10 ta tushgan. Qo'yganlar ham shu bir xil, faqat ranglari hammasi bo'lak-bo'lak. Boshqa-boshqa. Boshqa-boshqa. Shu yerda Kamoliddin aka, bunisichi, buni ham o'rtadagi temirlari bormi? Agar klient keladigan bo'lsa, demak, oz do'stlar. Mashina keldi mana, 50 nomer. Bitta komplekt chiqib ketadimi Kamoliddin aka? Qaysi biri chiqib ketadi? Komplekt chiqib ketadi aka. 3 komplektga chiqib ketadi. Demak, hozir olaverasizlar, zo'rta uramiz-a, chiroyli. Ha, bo'laveradi aka. Qatga zakaz qilgan bular endi? Buxoroga bitta, bitta Navoiyga. Ha. Bitta Qoraqalpoqqa hozir yuklab, ortib chiqazib yuboramiz. Demak, Buxoro, Navoiy, Qoraqalpoq aka. Uchtasi chiqib ketyapti. 3 komplekt chiqazib yuboramiz. 3 komplekt. Bo'lmasa, birma-bir bu yerda narxlarini aytib, sekin-sekin yuklab yuboramiz aka. Endi klient keldi. Kamoliddin aka, bitta komplektda 3 ta bo'lsa, xohlaganini tanlayveradimi turlaridan? O'zi xohlaganini oladi, faqat komplektda haliga klientlarimiz bilan kelishuvda deb bo'lgan, anaqa obichni qolib, standart qolib. Ha. O'shaning shunaqa obichni qolibdan ko'rgan. Obichni qolibdan. Narxi necha pul komplektda nimalar bor? Komplektimizda 3 ta mana shunday standart qolibimiz bor. Bitta penobrazit balon bor. San texnikalari bilan. Bitta kompressor bor. Yangi? Yangi hammasi. Mikseri bor. Mikseri bo'ladi. Mikseri bor. Bitta loy ruchkasi bor mana bu. Mana. Bu gaz baloni, mikser yangi, kompressor elitali yangi bo'ladi. Komplektda shular, to'g'rimi? Shular. Shunday olib olib quyadigan holatda. Bochka ham bo'ladimi komplektda? Bochka ham bor. Demak, bochka ham bo'ladi. Narxi necha pul obichnisi? Obichnisi shular hozir 900 dollardan ketyapti o'zi. 900 dollardan. Hozir yangi yilgacha biz o'zimiz misol ukamdan kelishgan holatda aksiya qilmoqchimiz, shuning uchun bozorroq berdik. Hozir aksiyalar, demak, boshqa turdagi qoliplarga asosiy, to'g'rimi aka? Faqat mana shunaqa standartlar uchun narga lego qoliplarimizni ham 100 dollardan tushib beramiz, faqat yangi yilgacha. Yangi yilgacha. Endi bunisi ham obichni ekan, to'g'rimi aka? Rangi qizil. Asosiysi ochilishi mana bu yerdan oddiy usulda ochiladi.
Listlarımız kalın eken lazerde kestirilir. Listlarımız 280 manifold lazer kaldı. Rastlısı listlardan ilgili yanı alakalı yok. İlgili yanı alakalı yok. Çam aldın eken şu payet geçiyor. Hazır mana 3 ta komplektimiz chiqib ketdi. Qat qayerlarga cho'y uskunalarga yetkazilgan edi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Keyin mana chet ellarga ham Qozog'iston, Pokiston, Tojikiston ham chegaragacha olib borib beramiz. Kelishilgan holatda olib o'tish kerak bo'lsa, masalan, muammo bo'lsa, o'zimizda bolalar bor. Kelishtirib beriladi. Qo'shni davlatlarga ham chiqarish imkoniyati bor deyilgani bu degani. Hozir mana mashinasi chiqib ketyapti ekan. Qayerga, narxlari qanaqa, dastakalar qanaqa bo'lar? Hozir komplek nimalangan? Buxoroga, Navoiyga, İçide. İçide. O'zlaringiz mashinangizda ketyaptimi? Ha, o'zimiz mashina, o'zimiz aytuvchilar. Demek maşine ham bor. Bor, maşinamiz. Yetkazish uchun. Bu videoda hozir yuklanish jarayonini o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Agar tezlashib kelsak, hammasi hozir yuklab yuboradi akalarimiz. Endi Kamoliddin aka, endi boshqacha turdagi qoliplarimizni ko'rsataylik. Mana bu yerda mana legolarimiz bor ekan. Ya'ni bir-biriga kiygiziladi, to'g'rimi? Bular blog ham, bu shu ham bir-biriga yangi zamon bo'lib tushadigan legolardan. Bularning narxi qanaqa bo'ladi? Bularning narxi 1200 dollar yetkazib berish bilan qilyapti. Hozir buni ham shu aksiya qilib yangi yilgacha 1100 dollardan yetkazib beramiz. 1100 dollardan. Qo'shimcha qolib oladigan bo'lsa-chi, hozir mana boshida 4 tali qolib chiqib ketyapti, bittasidan qo'shimcha qilyapti. Qo'shimcha qolib oladigan bo'lsa, har bitta qolibni 2200 ming so'mdan qo'shib ustiga qo'shib beramiz. Qilib beriladi, alohidalik. Bunisi bochka. Bunisi ham bochka, bunisi endi haligi ba'zi insonlar boshqacha qo'shar ekan, o'zi ro'yxat tomonlarda ko'rdik, shunaqa İş tezlaştırışı için? Ha, iş tezlaştırışı için. Bir tane de yapı işi mümkün. Kındırlarda yazılıp şu udum diye gel. Şu an gelse bir oran mı? Bunlar narkı kanaka böyle anı? Bunlar narkı şu, bunların içi de adde bir şey yok. Ben 800 bin milyonlar. Aha. Olur gel. Biraz fotoğraf. Yine karayım bana Kamoliddin. Bir komplekt olsa, Rush komplekt oldu deli. Bochka, kompressor, mikser, pena generator, 3-4 qolipni oladi. Bundan tashqari olib borib o'rnatib ham berasizlar. Ishlatib ko'rsatib ham berasizlar, to'g'rimi? Ya'ni bu tomonidan muammo yo'q ekan. Asosiysi uskunani olib biznes qilishga maqsad bo'lib qaror qabul qilsa bo'ldi. Qoya. Xohlasa, o'quvchilarga qanaqa xohlasa Zakasiga qarab, zakas tayyorlab beraveramiz. Zakasiga qarab. Qanaqa qolib bo'lsa. Dinorlik to'g'ri to'g'risida. Bular ham alohida bo'ladimi? Bular ham alohida. Mana bunisi o'sha kolonna uchun. Buni chekkaga qo'yiladi. Ha. Burchagiga. Chekkasiga. Bu kolonna. Mana bu ishimizdan chiqadi. Bunisi eng yuqori qismiga, to'g'rimi? Ha, eng yuqori qismiga latogimiz. Latogli. Bulardan qoliblardan qidiraverasizlar. Qidiraveramiz. Qidiraveradi. Endi mana Kamoliddin aka, bu yerda hozir endi bitayotgan zakazga boshqa ishlarimiz ham bor ekan. Zakazga necha kundan bitadi? Zakaz qilishga bog'liq avvalo. Ha? Masalan, uchun 3-ta buni arishni standart qolibimizdan zakaz qilsa, ha? Bugun zakaz qilsa, xudo xolisa ertasiga tayyor bo'ladi. Bir kun vaqtimiz ketadi. Sabab tez bitishi ham, tez bitargan desa, masalan, lazerda kesilari ham yo'q emas. Lazerda kestirib olib kelib tayyorlatamiz. Qolgan ishi, men profil sifatlarini to'qib, diagonalni moshin qilib qo'yib, chiqadigan narsalarimni bo'lib qisib, to'g'ri diagonallar, mana zazorlarni zazorlari qochmasligi uchun stanoklarni qisib tayyorlab qaramiz, bir kun vaqtimiz ketadi. Bir kun vaqt ketadi. Endi foydada necha bir foyda qolishi hozirgi paytda hisoblab ko'rdinglarmi, Kamoliddin aka qanaqa bo'ladi? Hozir mana tushuntirib beradi bittasidan, hop, nechta qancha necha pul qolishini hisob kitobini-da? Kitobini.
Hozir Kamoliddin akamiz sheriklari akamiz hozir hisoblab berarkanlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sizmisiz? Sizlarki. Endi aka hisob-kitobini qilsak, tan narxi hozirgi paytda necha pul sotishyapti bu uylarni? Ha, mana hozir tergir o'tganimiz tan narxi chiqishi, chiqishi 4000 so'mga chiqadi aka. 4000 so'mga. A mana 5000 ga chiqadi, 9000 so'm sotilyapti dalni momentda qishki kunida. 9000 so'mdan sotilyapti lato, ya'ni tepaga sisni oxirgi qatorga. Shuni o'zidan 4000 foyda. Ha, shuni o'zidan 4000 so'm foyda. Mana hozir yangi chiqdi kolonnalarimiz. Qani hozir mana. Akamiz qolibdi boya ko'rsatdi. Ha, mana mashinadan. Bundan qancha foyda qoladi? Mashinadan shu buni chiqishi 6000, sotilishi 10000 sotilyapti hozir burchak kolonnalar. 4000dan. Ha. Abitsiniyadan necha pul qolyapti abitsiniyadan? Abitsiniyadan. Zo'r konkret chiqazilganda bir dona g'ishdi. Ha. Gipslarimiz konkret qo'shilib o'sha 35 kilo qo'shilganda 6000 so'mdan arenda puli, abit puli, ishchi kuchi 6000 so'mga tannar chiqadi. 8000 hozir kunda 8000 so'm sotilgan. Demak, obichnidan tashqari boshqa qoliblardan ko'proq foyda qoladi, to'g'rimi? Ha, bulardan ko'proq, chunki nozikda bular. Nozikligi uchun narxi sal balandroq qo'yib sotiladi. Demak, imkon bo'lsa, boshqa turdagi qoliblardan ham olgan yaxshi. Luboydan zakaz bo'lsa qilaveradi. Mana, biz hozir komplektda qilyapmiz, zakaz qilingan bo'yicha qilib yetkazib beryapmiz klientlarga. Qishga qaramasdan mana qor yog'i sovuq bo'lib tursa ham klientlarga yetkazib beryapmiz. Endi asosiy mahsulotlari gips. Asosiy mahsulotimiz suv, sement, peni, gips mahsuloti. O'zbekistonda har qanday joyda topiladi. Endi qarang, hozirgi paytda o'zi qish, svet ko'p o'chyapti, ko'p joyda gazam uchun muammo bo'lib ketdi. Qishda metallarni endi gapirmasa ham bo'laveradi. Endi aka, svet tomonlama. Qancha vaqt ishlaydi mana? Qaysi joyga ishlaydi asosan? Svet o'tsa iloji yo'q bu narsani. Ishlatib bo'lmaydi, svetsiz iloji yo'q. Endi yozda endi ishlanmayapti, yozda endi qishda qiyin bo'lyapti. Svet o'tsa dam olinadi, bo'lmasa ishlanadi svet yo'q. Endi qarang aka, svet faqat kompressor bilan mikser, to'g'rimi aka? 220 ga ishlaydi aka. Mikserlarimiz bu. Bu ham to'kki ishlaydi, uni kompressorimiz 50 talik. Lekin u ham 220 to'kki ishlaydi. Svet o'tsa u ham ishlaydi. Endi ma'lum miqdorda havo damlab beradi, lekin u yetkazib berolmaydi baribir. Kompressorni kattaroqdan olsa havo ichida svet teguncha ishlab olaveradi. Yo'q, ishlasa bo'ladi, lekin mikser ishlamaydi-da. Mikserda? Ha, mikser ishlamaydi. O'sha ba to'k bo'lmasa qiyin. Do xolosi bahor keldi, fulla spes to'klar yaxshi bo'lib ketadi. Uju menimcha bundan buyog'i uju yangilanib kelib qolishga yaqin, yanvar. Erta bahorga uju ham qurilishni boshlashga harakat. O'zimiz hozir ham quydiryapmiz, zagadovka bo'lyapti. Hozir ham. Hozir ham bo'lyapti. Demak, erta bahorga to'plangan yaxshi ekanda hozir quyishni boshladi. Yozda gips ham o'chir to'qilyapti-da. O'shanga hozir ishchi kuchi ham arzon. Hamma bekorchi, chiqazib zagadovka qilyapmiz. Qishga erta bahordan, qishdan chiqishga yaxshigina narxlardan keyin sotilishni boshlanadi. Qulay biznes, qiladigan biznes hech ikkilanish hojati yo'q, qilish kerak o'ylanmasdan. Mana misol aka-ukalar, oshna og'aynilar ko'pchilik oshna og'aynisiga ham qilib beryapti, sal bunderoq oshna og'aynilarga sal qo'li baqib o'tiroqlari 2-3tasi olib berib, ish bilan ta'minlab qo'yyapti. Endi aka, mana ishchilarga necha pul berilyapti? Ishchilarga hozirgi kunda 1300 so'mdan donasiga chiqazganingi beramiz bizda. 1300 so'mdan donasiga. Hozirgi kunda 300ta chiqaza olgan yo'q, 4ta qolipim bilan 200ta chiqazyapti. Kun ham qisqa o'zidan. Kun qisqa, svet o'chib qolyapti. Bu degani necha pul foyda olishyapti bittasi? 130 mingdan 260 ming pul olib ketishadi. 260 ming. 200ta chiqasiz. Normalmi? Vashe zo'r aka. Qishki kuniga zo'r. Yozda bo'lsa endi qancha ishlaganiga qarab ekanda. Yozda endi o'ldim deganda 200 minggacha tushirishyapti bular. Kuniga. Kuniga. Ha, bu hozir ishchilar. Endi bundan tashqari bu uskunani o'rnatgan odamni o'ziga aytsang. Foyda qolishi. Ha, aytibman mana qarang-da bitta ish chiqishi, abichni qishdi. 6000 so'mga chiqadi. Ishchi kuchi, misol o'zimni ish joyim arenda, arendani qoplaydi, abitimni qoplaydi. 6000 so'mga chiqadi, 8000 so'm sotaman. Bir kunda общий qoladigan pul necha pul bo'lyapti unda? Bir kunda xotirjam 500 ming so'm pul qoladi. Aslida chiqasiz, mana shu yozda ham konkret bo'lib. Ishchilardan tashqari. Ishlamasdan turib. Ha, ishlamasdan quyidiruvchiga. Ha, quyidiruvchiga. Quyidiruvchiga 500 ming so'm foyda bor. Bu degani hozirgi qishda ha apparat ishlaydigan odam ham foyda qilyapti, ha foyda bo'lyapti. Bekor yurmayapti, ham qudratli odamga.
Agar o'zi uyda bekor bo'lsa, o'zi quysa yana foyda. Agar o'zlari, masalan, ikkita o'g'li bo'lsa, aha, yosh bolalar bo'lsa, masalan, oshnog'ani chaqirib quysa ham bemalol qoplaydigan darajada-da bu. Hali hech ikkilanish hojati yo'q. Ana shu holatda endi bu foyda ko'proq degani. Chunki akamiz boy aytib o'tib ketdilar, 200 mingni oshiqroq pul cho'ntakka shu tomonlama ham foyda bo'ladi. Hozir uje ikkita apparatni akalarimiz komplekt hozir yuklashayotgandi, to'xtab turinglar deb to'xtatib turdik. Bo'lmasa mashina chiqib ketardi do'stlar. Do'stlar, mana 3ta zakaz uje chiqib ketyapti. Qoliblar ketdi. Kamoliddin akamiz o'zlarining mashinalarida. Biz o'zimiz seximiz, penobloklar qo'yilgan joyi. Endi Kamoliddin aka, biz Farg'onada bunaqa qor yog'madi, to'g'risi. Toshkentda yaxshigina yog'di, Andijonda sizlarda ko'p yog'ibdi aka. Ko'p yog'di ancha. Biz ishlar ham sal to'xtab qoldi. Bollar aytmoqchimanki, sizlarga yerga o'rnagan ekan, hozir eriyapti ekan. Bu penobloklarda quyilganligini qaranglar, mana tepasida qor. Mana. Lekin penoblokda o'zi вообще сымат. Қаттық бар, а? Қаттық. Кетасы қора билан турыпты, достар. Сена булдылар. Сау сатырдылар, а? А, бу жерде пулдан жойымда екен, а? А, бу жерде қоядыған жойларымыз. Бүгін балалар дам алыш алып кем болды. Бұл жақ деген бүгін қойшы атты, лекин хазір ам. Бу жерде мана 3та қалыпты, 2та комплект екен. Қалыптан алыпты. Бу жерде 6та қалыбымыз бар. Шу қой quyishani qas tezroq ko'proq quyishadi. Qancha bo'ldi bu ular quyilganiga? Bularni quyilganiga bir hafta bo'lib qoldi. Bir hafta bo'lib qoldi. Bir hafta bo'lib qoldi. Qorda turibdi. Qorda turibdi. Qoyilami. Mana do'stlar. Ko'pchilik so'ragan edi, pena bo'lib tushadi damlili, suvga qanaqa? Pishirilgan dishkanida, natijasini o'zlari ko'ryapsizlar, qatta. Xullas, men uralmayapman, chunki ham sovuq, ham qattiq. Pena bo'ylari o'zi. Hozirgi paytda magazinlardan ko'p foydalanishyapti, turgani. Bu hozirgi paytda ko'p klient yo'q, erta bahorga ko'proq hozir zakatovka qilyapmiz. Zakatovka. Zakatovka, ha. Nechta bor ekan bitta? Bu yerda obshi hozir 4000 taga yaqinlari. 4000 ta bo'ldi, ha, hisobdan. Kuniga o'sha 200 tadan qo'yamiz. Shunaqa 200 ta, 250 ta. 200 tadan kam qo'yishma. Taxlash shunday taxlanadi, ha. Fursatdan foydalanib, hop, shu gipsoblok apparatlarini zakaz qilinglar. Zakazga, hop, men tayyorlab beraman. O'zim sotchiman, 5-6 yildan beri shu ish bo'yicha shug'ullanaman. Hop, keyin do'stlarimga ham salomlarim bor edi. Shu Rossiyadagi, Koreyadagi, o'zimiz Qirg'izistondagi sinfdoshlarimga, hop, Koreyadan Mansur oshnamga, Rossiyadan Rustam, Ahror, hop, O'rinib Akmalga, shu sinfdoshlarimga hammasiga salom. Salom. Salom yo'llayman. Hop.